Diqqat, qish davom etmoqda. Sovuq kunlar hali oldinda. 1-mart sanasigacha O'zbekistonda yomg'ir va qor yog'ishda davom etadi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Yer to'ysa, el to'yadi deydi dono xalqimiz. Bu maqol bejizga aytilmagan. O'tgan haftadan buyon yomg'ir va qorlar ketma-ket yog'ishda davom etmoqda. Ha, bu ko'pchilikni o'ylantirayotgan mavzu. Qish faslining so'nggi oyi yakuni va bahorning ilk kunlarida O'zbekiston hududida qanday ob-havo kuzatilishi mumkin? Bu haqda Sevinch Mingboyeva mutaxassisdan ma'lumot oldi. Sinoptiklarning prognoziga ko'ra 28-fevral 1-mart kunlarigacha vaqti-vaqti bilan yomg'ir va qor ko'rinishidagi yog'ingarchilik bo'ladi. Haftaning qolgan kunlari asosan yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Harorat kechalari 1-4 daraja sovuq, kunduz kunlari 3-6 daraja iliq bo'ladi. Kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. Shamol sharqdan sekundiga 5-10 metr tezlikda esadi. Qishning so'nggi kunlarida hamda bahorning birinchi kuni uchun O'zbekiston hududi bo'yicha ob-havoning beqaror sharoiti saqlanib turadi. 29-fevralda hamda 1-mart kunlarida respublikamizning ko'pchilik viloyatlarida vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor ko'rinishida bo'ladi. Faqat Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida va bugun kunduz kunlari Buxoro, Navoiy viloyatlarida esa yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Ushbu kunlarda respublikamiz bo'yicha harorat me'yordan 2-5 darajagacha bo'lgani haroratlar saqlanib turadi. Havo harorati kechasi asosan 0-5 daraja sovuq, shimoliy hududlarimizda 5-10 daraja sovuq, kunduz kunlari esa 2-7 daraja iliq atrofida bo'ladi. Respublika bo'yicha ba'zi joylarga tuman tushadi, tog'li hududlarda vaqti-vaqti bilan qor yog'adi, qor ko'chishi xavfi bor.